Guillain-Barré degan tashxis qo'yildi. Bu tashxis og'ir tashxis va bemor ham og'ir. Bola bo'lsa, u bolada albatta bir qator o'zgarishlar paydo bo'ladi. Harakatli bo'lmaydi oyoq qo'llarda, nutq buziladi, tos organlarining faoliyati buziladi va bemor o'ringa qadalgan bo'lib qoladi. Bola bo'ladimi, katta bemor bo'ladimi, Guillain-Barré ayniqsa formasi bo'lsa, bu juda ham og'ir tashxis. Ushbu tashxisni davolashda bir qator muolajalar kerak. Albatta nevrologning maslahati, bir qator nevrologlarni konsiliumi, chunki ushbu kasallik bu invalidiziruющий deymiz, ya'ni nogironlikka olib keladigan kasallik. Bu kasallikni davolashda bir qator usullar kerak. Avvalambor nevrologning maslahati, qolaversa konsilium va qolaversa bir qator dori vositalar, ushbu dori vositalarini albatta qabul qilib, bir qator muolajalar, ya'ni osteopatiya, transkranial magnit stimulyatsiya, mikropolarizatsiya, ergoterapiya, bir qator muolajalar bor bu holatlarda va ularga e'tibor qilish kerak.